Assalomu alaykum, azizlar. Mana ежевика larimiz. Hozir 2025-yil 28 oktyabr, mana terim bo'lyapti hali ham. Bundan ham donlari yiri-yiri katta bo'ladi. Bahordan qishgacha meva qilaveradi bu. Mana shu mana 1 yoshli ko'chatlari erta bahordan mevaga kirishni boshlaydi bular. Bittasi 4 kilodan meva qilaveradi. Mana bag'dan gullayapti. Bag'dan meva qilyapti. Mana hammasi mevasi sekin-sekin pishyapti. Bundan ham gullaganlar bor. Mana bu yerda mevalar bilan sekin yana terimi bo'lyapti. Qonni ham zo'r ko'paytiradi bular. Kilosini 120 ming so'mdan terib berilyapti. Shunaqa ochiq joyda turadi, sovuq urmaydi. -35 gradusgacha chidaveradi bu. Shunda ip tortiladi, 2 qator, 3 qator ip tortiladi, chiqarib yuborilaveradi. Asosiysi, ana tanasida tikoni bo'lmaydi. Buni bemalol yosh bolalar ham tersa bo'laveradi, ziyoni bo'lmaydi. Barglari qishda ham shunaqa yashil turadi. Kimga bular ishonchli ko'chatlardan kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab Qozog'iston, Tojikistonga ham доставка larni qilib beramiz. Mana donlari shunaqa katta-katta bo'ladi. Bular sekin pishishni boshlayapti. Videoga like bosib qo'yinglar, kanalimizga obuna bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Ishonchli ko'chatlari mana hali serob. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana donlarni olib qo'ying. Ezilib ketmaydi bu ancha munchaga.